Salom, hurmatli talabalar. Keyingi mavzuimiz regio dorsum pedis sohasidagi vena qon tomirlari tarmoqlari, arteriya qon tomirlari tarmoqlari va nerv tutamlari haqida gaplashamiz. Demak, regio dorsum pedis mana bu sohaga to'g'ri keladi. Bu sohani kollateral qon aylanishiga ahamiyat beradigan bo'lsak, Boldirning old sohasidan keladigan, yuqoridan keladigan arteriya tibialis anterior bu sohani, ya'ni regio dorsum pedis sohasini qon bilan ta'minlaydi. Bu arteriyamiz yuqoridan pastga tushgandan keyin ikkita tutqichning ichidan o'tadi, ya'ni retinaculum muscularum extensorum superiorum bilan inferiordan o'tadi va bu tutqichlardan o'tib o'zining tarmoqlarini beradi. Talusga yetib kelgandan keyin o'zining ikkita shoxini chiqaradi. Mana bu yerda ko'rib turishingiz mumkin. Mana ikkita tarmog'ini beryapti. Arteria tibialis anterior. Demak, o'zidan birinchi tarmog'i arteria torsalis lateralis va ikkinchi tarmog'i arteria dorsalis pedis tarmoqlarini beradi. Bu venalarga nisbatan osroqqa joylashgan hisoblanadi. Bu ikkita tarmoq o'z navbatida mana shu sohadagi kollateral qon aylanishini hosil qiladi. Arteria dorsalis lateralis bilan arteria dorsalis pedis o'zaro ravoq orqali birlashadi. Mana bu yerda ko'rib turibsiz. Arteria arcuata bilan o'zaro ikkalasi anastomoz hosil qiladi. Va bu anastomozdan oyoq panjasining metatarsalis va digitorium qismlariga, kafti va barmoqlariga qon tomirlar yo'naladi. Mana bu yerda ko'rib turishingiz mumkin, arteria digitalis dorsalis, qolganlardan esa arteria metatarsalis dorsalis va har biridan esa arteria digitalis dorsalis communis hosil qilyapti va ular o'z shoxini beryapti arteria digitalis dorsalis. Va shu sohada kollateral qon aylanish hosil bo'lyapti. Bu yerda joylashgan venalar haqida gaplashadigan bo'lsak, bu sohadan asosan ikkita vena anastomoz hosil qiladi. Bular yuza venalar hisoblanadi. Birinchi venamiz yuqoridan keladigan vena safina magna, bu katta boldir suyagining yuza fatsiyalari ustidan keladi va xuddi shu nomdagi kichik venamiz vena safina parva ham yetib keladi. Bu orqa tarafdan teri yuzasi, ya'ni teri fatsiyalari yuzasidan kirib keladi va mana bu sohadan aylanib o'tib, ya'ni fibulani pastki sohasidan calcaneusning sohadan aylanib o'tib, mana bu sohaga kelib arcus hosil qiladi. Arcus venosus dorsalis hosil qiladi. Bu arcus mana bu vena dorsalis pedis bilan o'zaro birikib anastomoz hosil qiladi va bu yerdan o'zini shoxlarini beradi. Ya'ni har biridan vena metatarsalis superficial, ya'ni yuza vena tarmoqlarini beradi. Yuza vena tarmoqlari ham o'zidan vena digitalis superficialis tarmoqlarini beradi. Ya'ni kaft va barmoqlarga vena qon tomirlari yetib boradi. Bundan tashqari, mana bu qon tomirimizda, ya'ni vena dorsalis pedisdan bitta tarmoq chiqadi. Ramus perforans arcus venosus dorsalis. Bu teshib o'tuvchi tarmoqi hisoblanadi. Bu plantaris sohaga o'tib ketadi. Demak, bu sohani qon ta'minoti bilan tanishdik. Endi nerv tutamlari haqida gaplashsak, bu sohani asosan ikkita nerv old tarafdan ikkita nerv, ya'ni boldirning old sohasidan keladi ikkita nerv tolasi innervatsiya qiladi. Birinchisi nervus fibularis superficialis, mana bu nervimiz yuqoridan keladi, yuza joylashgan bo'ladi fatsiyalarda va o'zini ikkita tarmog'ini beradi. Nervus cutaneus dorsalis intermedius, ya'ni teri tarmog'i va keyingisi nervus cutaneus dorsalis medialis, ya'ni medial va intermedial teri tarmoqlarini beradi va har bir
Mana shu tarmoqlar ham o'zini ikkita shoxini chiqaradi. Mana bu yerda ko'rib turishingiz mumkin. Nervus digitalis et nervus metatarsalis. Ya'ni kafta barmoqlarga o'zining nerv tarmoqlarini beradi. Katta boldirning old sohasidan keladigan nervus fibularis profundus, ya'ni chuqur kichik boldir nervi o'z navbatida mana shu sohaga kirgandan keyin o'zidan ikkita tarmoq beradi. Nervus fibularis profundus, ya'ni chuqur tarmog'i va keyingisi nervus fibularis profundusning ikkita chuqur tarmog'ini beradi. Bular lateral va medial tarafga o'z tarmoqlari bilan yo'naladi. Va boldirning orqa sohasidan keladigan mana bu nervimiz, nervus sularis ham o'zini bu sohaga kelib o'zini tarmog'ini beradi. Ya'ni nervus digitalis et metatarsalis tarmoqlarini beradi. Va rigio dorsum pedis sohasini shu sohadagi mushak va terini innervatsiya qilishda qatnashadi.